Salom hammaga. O'tgan darsimizda 2 2 5 ligini isbotlagandik, to'g'rimi? Endi bugun 0 dan farqli bo'lgan har qanday sonning 0-chi darajasi 1 ga teng. Mana shunaqa sonni 0 ga tengini isbotlaymiz. A'mız 0 dan farqli bo'lishi kerak. Demak, A ning n minus n-si, A ning 0-sini, A ning n minus n-si deyishga haqqim bor meni, teng 1 ga. Demak, n minus n degani har qanday sondan o'zini ayiradigan bo'lsa nima bo'ladi? 0 bo'ladi. Buni bilamiz. Demak, minus bo'lgandan keyin a ning n-si bo'lingan a ning n-si teng 1. To'g'rimi? Demak, bu narsani nima deyishimiz mumkin? A ning n-si taqsim a ning n-si teng 1. Demak, kasrning sur'ati maqtaji bir xil bo'lgandan keyin bu kasrni nima qilishimiz mumkin? Qisqartirib yuborishga haqqimiz bor. Ketdi. Demak, 1 teng 1. Demak, tenglik isbotlandimi? Demak, har qanday sonning 0-chi darajasi 1 ga teng ekan.